Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Firuzjon. Bugun ikkinchi video. Birodarki, ikkinchi video. Bugun biz легендарный top 5 ta sitlarni ko'rib chiqamiz. O'rtoqlar, shuning uchun like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Birinchi sitimiz mana kirgan oldin sandiqlarda hozir sizlarga nimalar bo'lishini ko'rsataman. Ovozim juda yaxshimi? Kommentga yozinglar. Men negadir hozircha videoda ololmayman. Sababi telefonim iPhone. Do'stlar, sizlar Mamutadan kirasizlar-yu, bosh kimlardir kirib oladi. Sizlar Mamutadan kirsanglar ham cho'rtga o'rtoqlar Mamutini qasib qo'ysak. Mana, mana, tushma, tushma pastga. Mana bu o'rtani qozmasi, olib tashlaymiz. Nomon. Ichida shunaqa olmos, bu mana sindir, sindir blokni. Ichida olmos, balobattar, shunga o'xshash narsalar. Hozir настройка dan bitta narsa tuzib olishim. Do'stlar, chiqib ketdim. Uzr, kechirasiz, chiqib ketdim. Hozir bu narsani to'g'rilab olishim kerak. Ha, ana bo'ldi, bo'ldi. Ikkinchi sandiqda bir temir bilan bitta suyak boya ko'rsatdim. Bu yerda zombini ko'rsatgan hamma. Ikkinchi, uchinchida ham shunaqa, to'rtinchisida ham shunaqa. O'rtoqlar, легендарный sitlarni bugun chiqaryapman. Endi ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar. Obunachimni 50 ta, 50 ta demayman, 10 ta qilib bersanglar, mashsha bo'lib ketdi, vashsha xursand bo'lardim. Hozir biz yana ikkinchisi bu, ikkinchisini mana bunaqa qilib ochamiz. Bitta, do'stlar. Qani, to'g'ri tushma, to'g'ri tushma. Buni olib tashlasak, vashsha xursand bo'lardim. Ikkinchisi suyak go'sht, temir, zumrad, oltin va shunaqa narsalar bor o'rtoqlar. Navbat ikkinchisi. Ikkinchisi. Ikkinchisi bizda 999 bilan легендарный bu yerga kiramiz. Kirib oldik o'rtoqlar, mana bu yerda mana sizlar bu yerda serial, video xohlagan narsalarni olishi mumkin. Olishinglar mumkin. Do'stlar, короче, mana bu yerda o'zi sizlarga ko'rsataman. Kompotda uyi ham bor. Top 3 tami yoki 5 ta set qilib, uchinchi setni sizlarga ko'rsataman. Mana bu yerdan ochsam, mana bunaqa obsidian, temir, shunga o'xshash narsalar chiqadi. Do'stlar, Xudo xohlasa yana bitta video. Hozir. Ko'ting qisib video. Do'stlar, hozir biz ikkinchi sitni ham ko'rsatdik. Do'stlar, uchinchi sitni ko'rsatishimdan oldin obuna bo'ling. Пошел TV на. Do'stlar, ukam neger kelib qoldi Minecraft o'ynaymiz deb, men o'ynamayman. Do'stlar, tugadi ikkinchi sitimiz. Yo'q, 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 bo'lmaydi. Do'stlar, uchinchi sitimiz. Bunda o'ynamaymiz, просто обзор qilib ko'rsatib. Salom, WhatsApp. Salom, shapaloqlar. Ko'ting qisib o'tir. Do'stlar, mana bu yerda qishloq bormi? Nima ikkini tersam qishloq bo'lar edi. Do'stlar, hozir paq etib o'sib qolgan bo'lsa, uzr. Ukam sal qirraroqda. Ukam gapirib qo'yadi shu videoda. Uda урод qilib. Bilyapman, bitta qish, o'zim so'kib yubordim. Bitta qishloq bo'lishi kerak edi. To'xtanglar, hozir bittasi ham xayolimga kelib qoldi, biroq unutib ketdim qara. 3 4 3midi qanaqa sit? Ikkita qishloqda sit bor-u do'stlar, unutyapman. Shuni yozib yuboringda. Do'stlar, 3-sitdan qishloq bor edi, lekin unutdim. Qishloq yo'q ekan, men hozir 3-sitni juda 4-sitni unutib ketibman. Do'stlar, videoni Пошел TV на. Do'stlar, videomiz tugadi. Sizlar bilan Firuz Neger va boshqa bo'ldi. Tugadi. O'yindan boshqa Minecraft chiqmaydi.